Ta'limni rivojlantirishda eng to'g'ri yo'l nazariya va amaliyotning hamohangligida. Toshkent davlat stomatologiya institutida esa ayni tajribaga alohida e'tibor qaratilgan. To'g'ri aytasiz, institutda nafaqat ichki ta'lim, balki xalqaro hamkorlik va jahon tajribasini yurtimizda tatbiq etish borasida ham amaliy ishlar yo'lga qo'yilgan. Janubiy Koreyaning nufuzli oliy ta'lim muassasasida doktorlik dissertatsiyasini himoya qilib kelgan Rustam Rashidovning ilmiy ishi bugun sohada muhim qadam bo'lganligi e'tiborga molik. Ta'limga so'nggi bilim va texnologiyalarni olib kirish maqsadida Toshkent davlat stomatologiya institutida xalqaro hamkorlikka alohida e'tibor qaratilgan. Bugun bu sa'y-harakatlar o'z mevasini bera boshladi. Ya'ni institutning sobiq magistranti Rustam Rashidov qisqa vaqt oralig'ida jahon reytingida alohida o'ringa ega bo'lgan Janubiy Koreyaning Yonsei universitetida o'z doktorlik dissertatsiyasini himoya qilib qaytdi. Rustamning lab va tanglay kemtikligi bilan kasallangan bemorlarda irsiy shikastlanishni umumiy exon sequencing usuli va bioinformatika orqali aniqlash mavzuidagi doktorlik dissertatsiyasi bugungi kun uchun yangi va dolzarb ekanligi bilan ahamiyatli. Bizda hali masalan irsiy kasalliklar o'rganish bo'yicha unaqa metodologiya juda keng yo'lga qo'yilmagan. Mana bu narsa endi paydo bo'lyapti. Biz masalan o'zimiz ishimizda shu metodologiyasini o'rganib keldik. E'tiborli jihati Rustam Rashidov jahonning eng nufuzli 100 talik ro'yxatidan o'rin olgan Yonsei universitetida doktorlik dissertatsiyasini yoqlab qaytdi va joriy yilda stomatologiya institutining yana 2 nafar talabasi ham ayni oliy ta'lim muassasasida magistratura mutaxassisligini egallab qaytdi. Rustam Rashidov singari ko'pgina yoshlarimiz dunyoning rivojlangan davlatlarida o'z ilmiy ishlarini qilib, saboq olib kelishmoqda. Ular ko'pchiligisi hozir mana Rustam Rashidov singari kelib bizani Toshkent davlat stomatologiya institutida faoliyat olib borishyapti va o'z yutuqlarini, o'z bilimlarini bizni talabalarimizga qolaversa yosh olimlarimizga ham o'z tajribalari bilan o'rtoqlashib birgalikda hamkorlikda ishlashyapti. I'm working as chairman and professor at prosthetic department at Toshkent davlat stomatologiya instituti doktoranti Rashidov Rustam bilan birgalikda olib borgan ilmiy izlanishimiz hozirgi kunda stomatologiya jabhasida dolzarb yo'nalishlardan biri sanaladi. Ushbu doktorlik dissertatsiyasi tug'ma kemtigi bo'lgan bemorlarda irsiy shikastlanishlarni o'rganishga bag'ishlangan. Ayniqsa izlanishda bioinformatika usullaridan foydalanilganligi muhim ahamiyatga ega. Kelajakda Yonsei universiteti mamlakatingiz yosh olimlari bilan hamkorlikda stomatologiyaning barcha yo'nalishlarda ilmiy amaliy tadqiqotlar olib borishga tayyor ekanligini ma'lum qilamiz. Toshkent davlat stomatologiya institutining hozirda jahonning 100 dan ortiq nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishi Rustam Rashidov kabi ko'plab iqtidorlarni yuzaga chiqarishga zamin bo'lmoqda. Bu esa sohaning yanada rivojlanishi va taraqqiy etishiga asos bo'lishi shubhasiz.